hurmatli tadbirkorlar, bilasizlar, biz bankimiz tomonidan har oy tadbirkorlarning uchrashuvlari bo'lib o'tadi. Mana bugun navbatdagisi bo'lib o'tyapti. Bugun sizlarga bizning filialimiz tomonidan ajratilayotgan kreditlar haqida ma'lumot beramiz. Hozirda bizni Agrobank Paxtaobod filiali tomonidan biznesga birinchi qadam, biznesga ko'mak, mahalla loyihasi hamda 112 sonli qaror bo'yicha kreditlarimiz ajratilyapti. Biznesga birinchi qadam, biznesga ko'mak kreditlarni olish uchun o'zini o'zi band qilgan tadbirkorlik boshlamoqchi bo'lgan fuqarolarimizga, oilaviy shaxsiy va rasmiy daromadga ega bo'lmagan fuqarolarimizga, ayollarga 23% dan, erkak kishilarga 25% dan kreditlar berilyapti. Bunga asosan uchinchi shaxs kafilligi yoki sug'urta polisi asosida berilyapti. Mahalla loyihasi bo'yicha ham xuddi bir xil tartibda o'zini o'zi band qilgan rasmiy shaxs yo'q fuqarolarga, ayol kishi bo'lsa 23%, erkaklar 25% dan faqat 50 milliongacha bu mahalla loyihamiz. Agar tadbirkorlikni boshlagan, tadbirkorlik qilib kelayotgan fuqarolar yana ham kengaytirmoqchi bo'lsa, o'zlarining tadbirkorligini yana ham kengaytirmoqchi bo'lganlarga 312 sonli qaror bo'yicha 100 million so'mgacha garovsiz, 300 million so'mgacha garov bilan kreditlar beramiz. Bunda foizlari hudud toifasidan kelib chiqib, bizning Paxtaobod filiali 4-toifa kelganligi uchun, og'ir hudud bo'lganligi uchun ayollarga 18% dan, erkaklarga 20% dan ajratilyapti. Agar tadbirkorlik qilaman degan fuqarolar bo'lsa, bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Savollar bo'lsa, savollar bo'lsa,